bir o'ylab ko'radigan bo'lsak, bir yil davomida Ramazon o'tdi. O'tgan Ramazonda biz ruhoniy quvvat, zamonaviy til bilan aytganda energiya oldik. Ibodatlar bilan, tilovat Qur'onlar bilan, xatmi Qur'onlar, ihsonlar va xursandchilik bilan Eid Ramazonni o'tkazdik va bir yil o'tib borib, mana 11 oy deganda o'sha xuddiki hozir zamonaviy vositalar bor. Telefoningizni zaryad qo'yasiz. Tugab boradi ma'lum vaqt. Bir yil davomida o'sha bizga Ramazonda olgan quvvatimiz, ruhiy quvvatimiz kamayib borayotgan vaqtda Allohning marhamatiki yana Ramazonni bizga beradi. Ulamolar aytadilarki, Alloh taborak va taolo o'zini bandalariga shunaqa mehribonki, ya'ni o'zini mo'min musulmon bandalariga, ahllariga shunday bir mehribon zotki, ularni to'liq bir yil davomida ruhiy bir ozuqasiz qo'ymaydi. Bir yil davomida ana quvvatsiz qoldirmaydi. Demak, bir yil davomida bir oyni bizga Alloh taborak va taolo in'om qilib berdiki, shu oy sizga ruhingizga quvvat bo'ladi. Sizga imkoniyat bu. Hazrat Ali karramallohu vajhahu aytganlar. Alloh taborak va taolo shunday bandalarini yaxshi ko'radi. Ularning gunohlarini mag'firat qilishni xohlaydi. Agar uni xohlamaganida bandalariga Ramazon bilan Ixlos surasini bermagan bo'lardi degan ekanlar. Alloh Ramazonni berdi. Nimaga? Bandalarini yaxshi ko'radi. Toki tavba qilsa, gunohini qabul qilayin deb. Sura Ixlosni berdi. O'qisa, ajri ziyoda bo'ladi. 3 marta o'qishlik Qur'onni to'liq o'qish bilan barobar. Hazrat Ali mana shunday bir so'zni aytganlar. Ya'ni Alloh taolo bandalarini mag'firat qilishni xohlamaganida ularga Ramazon hamda Ixlos surasini bermagan bo'lar edi deganlar.